Xo'p, qadrdonlar, Matiz qog'ozlari Andijon mashina bozoridan. Akalar, bestmi, mexanikami, prostoymi, MX-mi deydi-yu, akalar, mana 2013 avtomat korobka do'stlar. Bunga nima deysizlar? Mun qarang. Do'stlar, aklingizga qarang, avtomatik do'stlar. 4.3 yumshoq bo'lib qo'yilgan holatlari ham yangi holatda. Kraskasi qanday buni? Eshikda petrol. Aha. Ikki sapachoq deb petrol. Bo'ldi, qolgan joyi toza. Vay dot mon qarang salon. Eng do'stlar mazza qiladigani mana uda mana. Avtomat do'stlar richayimizni ko'ringlar. Xo'p va 100 do'stlar 91 ming yurgan zavodskiy rul. Mana torpeda qismlarining holatlari ikkita detalda do'stlar bor ekan aqabaqa bo'lgani. Xo'sh endi pedalimiz ikkita. Avtomat korobka. Opalar, opaxonlarga, misol uchun onaxonlarga do'stlar kimdir olib bormoqchi bo'lib yurgan bo'lsa, ko'ringlarchi, 191 ming yurgan, yili ham yaxshi 2013, to'rtta do'stlar yangi balonlari bor mashinani. Xo'p, yana mana propellergacha o'rnatib qo'yilgan. Konditsioner ham bor hattoki. Gap yo'q. Xo'p, delkor akkumulyatorlarimiz, rullari gidravlika, konditsioner, propan, motorlari xudosi zo'r. Xo'p, avtomat korobka. Qiyinchilik bo'lmaydi mashinada. Aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar o'zi? 6.5 kam bor. 6500 dollar kam bor. Faqat naqd pulgami? Ha. 2000 ga harakat qilamiz. 2-3 ta orasida bemalol bank chiqaradi. 2500 eng kamida, ha? Bo'lmasa 3000 puli bo'lsa bemalol nomiga o'tkazib, bank qilib berish imkoniyatlari bor. Variant bo'lmaydi. 4000 puli borga variant. 4000 pulga, xo'p, iyi do'stlar, variantda ham imkoniyatlari bor. Mana akalar, 2013 yil propanlari bor, avtomat korobka Matizimiz. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol akamiz do'stlar nomerlariga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aka telefon nomerchi bunga? 93 691 691 1009. Ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Mana holatini ko'ringlar buni. Assalomu alaykum. Mana bu Minoxlarning 10, 15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik Minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis markazlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vokzaldan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shu yerga kirasizlar.